Avvalambor, assalomu alaykum. Sizlar ayni vaqtlarda Big Aka TV'ni tomosha qilmoqdasiz va azizlar, biz o'z video bloglarimizni boshladik. Bugungi video bloglarimizda kriminal avtoritet olamida o'ziga yarasha avtoritet va o'ziga yarasha o'rniga ega bo'lgan insonlar haqida suhbatlashamiz. Bugungi video blogimizning qahramoni Salim Boyvachcha. U haqidagi barcha tafsilotlarni sizlarga havola etishdan juda xursandmiz. Va albatta videoni davom ettirish uchun like tugmasini bosing, obuna bo'lishni ham esdan chiqarmang. Biz boshladik. Iltimos, 20 soniya vaqtni o'z sog'lig'ingiz uchun ajrating. Agarki bu sizga kerak bo'lmasa, oila a'zoyingiz yoki do'stingizga kerak bo'lishi mumkin. 100% kafolatli. Sochingiz to'kilyaptimi? Soqolingiz chiqmayaptimi? Ozmoqchimisiz? Semirmoqchimisiz? Bo'y o'stirmoqchimisiz? Taningizda turli xil oq dog'lar bormi? Gijjaga qarshi kurashmoqchimisiz? Erkaklarda uchrab turadigan turli xil o'ralagik muammolar bormi? Biz bilan bog'laning. Mahsulotlarni O'zbekiston va Rossiyada 1 soatda yetkazib beramiz. Salom Abdullayev. Abdullayev Salomboy Qirg'izboyevich. 1950-yil 5-may Farg'ona viloyati Toshloq tumanida tug'ilgan tadbirkor. O'zbekiston Milliy Olimpiya qo'mitasi vitse-prezidenti, shuningdek taniqli xayriyachi va mashhur sport ustasi sifatida ham tanilgan. U O'zbekistonning eng boy odamlaridan biridir. Я просто из кинозала не вылезаю ни опять ни в Бухару, ни в Самарканд, не поехал. А уже который раз здесь, если включая еще советские времена. Но даже на рынок ясно продовольственный, который я обожаю всегда, даже не смог попасть. Но послал туда свою супругу Екатерину с выдающимся художником костюм дамочка. И они такой получили кайф, и я уже только этим доволен. Я с чистой совестью могу спокойно в Москву. Ну а дальше мы с тобой созвонимся и... С Богом! На ваш приезд! Хайрешлера! Салымбай Өзбекистан бойлап балалар спортын рожландырышқа өзінің кәтті қыссасын қошып келмоқты. Bolalar uylarida erkin kurash to'garaklarini tashkil qilgan. Sportchilarimizning jahon maydonlariga chiqishini tashkil qilmoqda. Jinoiy doiradagi o'rni. 1980-yillarning o'rtalaridan boshlab Salimboy davlat mulkini talon-taroj qilish, jinoiy guruh tuzish, narkotrafik kabi ishlarga aralasha boshlaydi. O'sha paytlarda Mixail Chernoy, Iskandar Mahmudov, G'ofur Rahimov va Aleksandr Mashkevich bilan hamkorlikda turli darajadagi jinoyatlarni sodir etadilar. WikiLeaks internet sahifasi orqali oshkor etilgan maxfiy diplomatik hujjatlarda O'zbekiston uyushgan jinoyatchilik tarqalgan va qiynoqlar mavjud mamlakat sifatida ta'riflangandi. Shuningdek, bu hujjatlarda Toshkent mafiyasining otasi deya ta'riflangan shaxs haqida 2006-yil AQSh elchisi Jon Purnell tomonidan Vashingtonga yuborilgan nomada Salim Abdullayev qanday qilib ishbilarmonlarga O'zbekiston hukumati tenderlarida yutishga yordam qilganligi va davlat idoralariga ishga joylashish uchun pora uzatishga vositachi bo'lgani aytiladi. Uning huquqni muhofaza qilish organlaridagi va mas'ul mahalliy davlat hokimiyati idoralaridagi mas'ul lavozimlarini katta mablag' evaziga talabgorlarga sotishda dallollik qilgani hamda bu ishda general Tursunxon Xudoyberganov bilan hamkorlik qilgani ham aytiladi. Qonuniy amallarning yuz bergan yeri va tafsilotlari ham keltiriladi. Kazolar tomonidan o'tkaziladigan hashamatli ziyofatlarda mamlakatning siyosiy elitasi vakillari va jinoiy doiralar bilan yig'ilishlar haqida video lavhalar internet sahifalarida keng tarqalgan. 2013-yilning iyun oyi oxirlarida Salim Abdullayev O'zbekistonni turli xil taziqlar sabab tark etgani haqida xabarlar paydo bo'ldi. Keyinchalik bu xabar o'zini oqlamadi. Abdullayev shunchaki dam olish uchun Italiyaga borgani ma'lum qilindi. Oilasi. Oilali. 4 nafar qizi. Gulnoza, Go'zal, Nilufar, Saodat va 2 nafar o'g'li Sardor va Jasur bor. Hozirda Toshkent shahar Yashnobod tumanida yashashadi.
Привет! Давайте! Ну, всем благо!